Nima uchun biz Unicorn loyihasini start beryapmiz? Bunga bir nechta sabablar bor. Birinchi sabab har biri mana bundan boshlangan, missiondan boshlangan. Ya'ni bizani PDP Akademiyasining missiyasi nima? PDP Akademiyasining missiyasi bu dunyoni yaxshi tomonga o'zgartira oladigan, yaqin bir 5 yillik gorizontda top kompaniyalarda ishlay oladigan yoshlarni ta'minlash va shu orqali bir ummatni ko'tarilishiga sababchi bo'lish bizning asosiy missiyamiz. Endi bu narsani amalga oshirish uchun bizga nima kerak degan savol bor. Buning uchun biz shuncha yillik bir tajribani ko'rdikki, bunga yuqori darajali bir ertaga top kompaniyalarga kiradigan mutaxassislarni saraladigan bo'lsangiz, birortasini fundamental bilimi yo'q bolalar u yergacha bora olmagan. Ya'ni ingliz tili, matematika, logika bu ITda must have masalalar. Shuningdek biz mana may oyida foundation kurslarini yo'lga qo'ydik va bu foundation kurslari bizani asosiy kurslarimizga bir filtr vazifasini bajarib berdi. Ya'ni bu filtrda bizda hozir statistika ko'ryapmizki, asosiy kurslarimizga foundation kursini imtihonidan bor yo'g'i 30-40, maksimum 50% talaba asosiy kursga o'tyapti. Bu degan nima degani? IT sohaga bozorda ishtiyoqi baland yoshlar juda ham ko'pchilik tashkil qiladi, lekin ming afsuski fundamental bilimlar sababli ertaga ularni bosib o'tadigan yo'li u qadar zo'r bo'lmaydi. Ya'ni bizning asosiy maqsadimiz faqatgina bir o'zini oilasini boqishga yetarli bo'lgan, bir $500 nari borsa $1000 topadigan mutaxassislar tarbiyalash emas. To'g'ri, u boshlanishida shunaqa mablag' olish kerak, ta'minlash kerak, bu boshlanishida. Lekin yaqin bir 3-5 yillik gorizontda ular senior darajadagi mutaxassis bo'lsin. Agar shu senior darajasidagi mutaxassis bo'lmaydigan bo'lsa, bitta narsa, bu yo'g'iga arzon ishchilar hech kimga kerak emas. Faqatgina o'zingiz mana bozor ko'rayotgan bo'lsangiz kerak, junior bilan middle orasida juda ham katta tafovut bor. Juniorlar hech kimga kerak emas, middlelar hammaga kerak. Shuning uchun kim masalan zo'r o'rgangan odam juniorgacha borishi mumkin, lekin middle bilan seniorga sakrash uchun men aniq aytaman, mana matematika, ingliz tili bilimlari bo'lmaydigan bo'lsa, u darajaga chiqish juda ham kam foiz tashkil qilinadi. Va shundan keldiki, biz o'zimizni oldimizga, kompaniyani oldiga, PDP Academy'ning yoniga o'zimizga aniq maqsad qo'ydik. Bizani bitiruvchilarimiz 85% success rate qilsin degan bir aniq maqsad qo'ydik. Ya'ni bu degani bizani bitta guruhimizda 20 ta talaba bitirayotgan bo'lsa, 17 tasi bizani PDP Akademiyaning diplomi bilan taqdirlansin. Bu diplom nima beradi? Bu diplom juda ham katta bir obro'ga ega bo'lgan, lekin yuridik kuchga ega bo'lmagan hujjat. Bu degani ertaga O'zbekistonda firmalarida PDP Akademiyasining diplomini olsam, men ishga kira olaman degan aniq bir ishonch bo'ladi. Biz shunga harakatlanyapmiz. Ertaga o'zimizni kompaniyani bir reputatsiyasi uchun harakat qilyapmiz. Shuning uchun ham biz 85% success rate qilish uchun nima qilishimiz kerak degan savolga javob izlashni boshladik. Va shuningdek yana bir nechta sabablar bor. Men bu MITni bekorga yozmadim. Umuman dunyodagi bir top universitetlar, top 10 talikka, top 100 talikka kiradigan universitetlarda ularni alumnilari juda ham katta kuchga ega. Ularni bitirgan bitiruvchilari juda ham kuchli. Va ular birinchi bo'lib ularning asosiy narsasi muvaffaqiyatlar, hozirgacha bo'lgan erishgan muvaffaqiyatlariga ko'proq e'tibor beradi va ularga bir zo'r environment qilib beradi, zo'r sharoit qilib beradi. Mana boya Sherdorbek aytdilar, shunaqa bolalar yig'ilsa bir-birlar. Bu yerda mentor nima vazifani bajaradi? Faqatgina sizga to'g'ri bir yo'lni ko'rsatadigan roadmap vazifasini bajaradi xolos. Qolgani hammasi bir-biringiz bilan raqobat muhitida bir competition qilib o'sish imkoniyati juda ham yuqori bo'ladi. Shuning uchun ham bu loyihalarni tashkillashtirishni qilyapmiz. Undan tashqari yana bitta sabab borki, katta sabab, mana kecha Xurshidbek ham aytdi, biz hayotimizda bunaqa keyslar juda ham ko'p. Qaysidir bir iqtidor, qaysidir bir moliyaviy imkoniyatlari yetishmasligi sababli o'sha o'zini muvaffaqiyatiga erisha olmaydi. Bunaqa yoshlar oramizda juda ko'pchilik tashkil qilinadi. Shu yoshlarni qo'llab-quvvatlash maqsadi ham bu loyihani tashkillashtirishimizga sabab bo'ldi.
Ya'ni bu hammasi mana bu aytilgan anaqa masalalar hammasi yig'ilib bordida bir yangi loyiha qilaylik. Yangi bir bozordagi bir yaxshi iqtidorlarni saralab, ularni ertaga katta kompaniyalarga borish uchun yetarli bo'lgan bir dastlabki bilimlarni beraylik degan bir aniq bir maqsad bo'ldi. Shuning uchun ham biz bu loyihaning nomini Unicorn deb atadik. Unicorn degani bu bir IT startaplar orasida ya'ni milliard dollarlik kompaniyalarga aytiladi. Ya'ni kapitali milliard dollar. Kapitali milliard dollarlik bo'ladigan startaplar dunyoda juda ham kam uchraydi. Shuning uchun ham u hayotda ham kam uchraydigan mavjudotlar bir yakkashoh otlarga bir qiyoslashadi. Shuning uchun ham bizlar nima xohlaymiz? Ertaga unicorn bitiruvchilarni unicorn loyihasini bitirgandan keyin biz hammasini ishonmaymiz ertaga unicorn kompaniyalarga borishiga. Lekin biz xohlaymiz 5 yillik gorizontda o'sha yigitlar unicorn kompaniyalarga borsin. Yoki bo'lmasam biz juda ham xohlardik o'shanaqa yigitlar bir leadership skilllari, communication skilllari, management skilllari juda ham yuqori bolalar oralarida chiqadigan bo'lsa, shunaqa yigitlar ertaga shu unicorn kompaniya ya'ni loyihasini elamnisi bilan birga bitiruvchilar bilan birgalikda unicorn loyihalar qilsin. Bu bizning bir katta bir asosiy maqsadimiz shundan iborat. Shuning uchun ham bularni biz hammasini nima uchun harakat qilyapmiz? Ertaga bir o'zbek dasturchilarini elitasini shakllanishini xohlaymiz. Ya'ni biz ko'p sonli millionlab bizga dasturchilar kerak emas. Bizga kam sonli, sifatli, yuqori darajadagi bir dunyoda o'zini obro'siga ega bo'lgan dasturchilar bo'lishini xohlaymiz. Shuning uchun ham biz bu narsani iqtidorlarni soniga qarab turib ajrata olamiz. Balki men xohlardim, hozir biz boshlang'ich fazada 200 nafar grant ochyapmiz. Balki bunga bir 20 nafar nomzod chiqar. Balki 200 nafar chiqar. Balki undan ham ko'p chiqar. Men xohlardim shunaqa yoshlar ko'p bo'lishini. Yana bitta narsa borki, oralaringizda shunaqa yigitlar bor. Men o'zimni o'rnimda berib qo'ymayin deb kimdir oshnangizga aytmay qo'ymang. Shunaqa holatlar bo'lyapti-da. O'zingizning do'stingizga ham taklif qiling bu narsani. Chunki biz har doim menda ana dunyoda eng oson narsa topiladigan narsa pul. Buni ochiq aytyapman. Dunyoda juda ham ko'p pul. Faqatgina bu narsani o'sha joygacha yetib olish kerak xolos. Men bu narsani aniq ishonch bilan aytyapman. Shuning uchun shunaqa iqtidorlar bo'lgan bo'lsa, biz yangi moliyalashtirish bazalarini qidirishni boshlaymiz. Shuncha iqtidor tursa, iqtidorlar havoga sovurilmasligi uchun men ham manfaatdorman bu narsadan. Bu loyiha ijtimoiyligi bilan birgalikda yana ta'kidlab o'taman, bu moliyaviy loyiha. Ya'ni bundan PDP Akademiyasi manfaatdor, ya'ni talabalar manfaatdor, biz ham manfaatdor. Ya'ni bu loyiha biz o'qishi uchun dastlabki sarmoyani kiritamiz va ular o'qishni bitirgandan keyin o'qishni boshlashdan to 6-oydan o'qishni bitirgandan 6-oygacha bo'lgan periodda biz ishga joylashtiramiz. Shu oralikda ishga joylashgandan keyin biz bergan investitsiyani ishlab qaytarish mumkin bo'ladi. Bunaqa imkoniyat bizning davrimizda umuman bo'lmagan. Bunaqa loyihalar haqida gap bo'lmagan. Men to'g'risi bugungi bir communitylarda kelayotgan mesajlarni ko'rib to'g'risi achinib ketyapman. Shunaqa bir zo'r imkoniyatdan ham bir pessimistik qarash bilan, bir negativ qarash bilan bu loyihani bir men imkoniyatlarni ko'ra olmaganimda men qaysidir ma'noda jahlim chiqyapti to'g'risida. Chunki lekin bu narsada aslida ularning ham aybi yo'q. Chunki yaqin bir yillarda turli xil bir nima deydi mashinistva deydi-ku rus tilida. Shunaqa narsalar juda ham ko'payib ketdi. Chunki odamlar shunaqa narsalarga bir ishonchi tushib ketdi. Shuning uchun men xohlardim bir shunaqa iqtidorlar kelsa, shu loyihani bir ertaga bir muvaffaqiyatini ta'minlash sizlarning bo'yinlaringda. Va bu loyihani to'laligicha bir shaffof o'tishi biz bundan manfaatdormiz.